Anavlar joyda qoladi. Qaysi polvon qaysi otboz kelas qiladi ko'ramiz oxir. Bir tiya, bir toy, bir gilam, bir million so'm oxir. Ovozlarni bersin Bobur Shoh. Sardariya Malik. Bobur Shoh ovozlarni bersin. Oxirni bastiga 62 barcha yuz Botir polvonning nabirasi. Doniyor polvon. Bayovutdan Otaqo'zak fermerning Maksimus avlodlari bilan oxirni bastiga tashladi Doniyor polvon. Oxiri yuqori Toshkent Zangiota. Toshkent Zangiota. Akmal akamizning mashhur Merlin avlodlari bilan Sardariya Malik mashhur polvonimiz Bobur Shoh polvonga bitta qarsak olqishlar. Oxiri ovozlarni bersin. Mana cheklar. Bir tuya, bir toy, bir million so'm oxiriga tashladi Bobur Shoh polvon.